Odamlarni yaxshisini etdilar. Demak, odamlarga nafi tegadigan odam Allohning nazdida eng yaxshi odam. Payg'ambarimizning so'zlari. Amallarning yaxshisi-chi? Allohning nazdida eng yaxshi amal nima? Allohning nazdida eng yaxshi amal musulmonning qalbiga xursandchilik bag'ishlashlik. Ko'nglini ko'tarishlik, ko'ngliga surur bag'ishlashlik Allohning nazdidagi eng oliy janob amal ekan azizlar. Bir-birimizni ko'rganda katta bo'lsa kichiklar salom beringlar. Kichkinalar kattalar kelayotgan bo'lsa oldini kesib o'tmanglar. Va demak eng yaxshi amal musulmonning ko'ngliga xursandchilik bag'ishlashlik. Betob bo'lsa borib ko'ring. Tanishingizmi, do'stingizmi, qadrdoningizmi, qavmi qarindoshmi? Ana o'sha paytda bemorni borib ziyorat qilsangiz, uning ko'ngli tog'day ko'tariladi. Sizni obrayotgan narsangiz u hech narsa emas u. U bir ramziy narsa, mayli. Azgina u narsa olib olasiz, lekin sizni borishingiz inson g'arib bo'lib yotganda, ko'ngli g'arib holatda oldiga tasodif kirib borsangiz, butun vujud bilan xursand bo'ladi. Hazrati Musa alayhisalomdan Alloh aytgan ekan, so'ragan ekan: "Ey Musa, men bemor bo'ldim, ko'rgani kelmading. Ya Robbi, sen qanday bemor bo'lasan? Buyuk zot bo'lsang." Shunda Alloh jalla va alo aytgan ekan: "Palon bandam kasal bo'ldi. O'sha bandamning qalbida mana rahmat nazarim bor edi. O'sha bandamni sen yo'qlab bormading. Mana shu sen meni ziyoratga kelmaganliging" degan ekan Alloh jalla va alo. Demak bemorlar bo'lsa borib ziyorat qilaylik. Borganda ham chiroyli ziyorat qilib, bemorni oldida taomilga muvofiq ko'p o'tirmang. Ko'rib ko'nglini ko'taring. "Ey onajon, yo'yinki otaxon, yaxshisiz. Ko'rinishingiz yaxshi. Alloh dardni berguvchi ham o'zi, shifosini ham o'zi beradi. Va eng asosiysi ko'rinishingiz yaxshi, dard ortda qolibdi" deb ko'nglini ko'taring. Mana shu Allohning nazdidagi eng ulug' amal deyapti payg'ambarimiz. Ko'ngilni ko'tarish. Shunaqa deb bemorni ko'nglini ko'taring, butun vujud bilan duo qiladi. Ketganingizdan keyin ham duo qiladi. Esiga tushsangiz ham duo qiladi. Bemorchilik o'tgandan keyin ham ko'cha-ko'yda ko'rsa, sizni ana o'sha qilgan yaxshiligingiz esiga tushadi-da duo qiladi haqqingizga. Mana shu amal eng yaxshi amal deyaptilar payg'ambarimiz. Va idhalu surur fi qulubil mu'minin. Mu'minlarni qalbiga xursandchilik bag'ishlash. Ota-onaning qalbiga xursandchilik bag'ishlash ham eng afzal amal azizlar. Otalarimiz bo'lsa, onalarimiz bo'lsa ko'ngliga qaranglar. Ertaga o'lgandan keyin belingni bog'lab dod faryod qilgandan ko'ra bugun otajon deb oyog'ini yuvib qo'y, o'g'il bola bo'lsang. Yo'yinki onangiz hayot bo'lsalar atrofida girdipalay bo'lingda onangiz kutmagan narsalarni onangizga olib kelib bering. Arzimagan narsa bo'lsin, onajon sizga olib keldim deng. Mana shu narsa Allohning nazdidagi eng ulug' amal deyaptilar payg'ambarimiz. Qalbga xursandchilik solishlik. Bugun ba'zi bir farzandlar ota-onaning oldida go'yoki ular tug'dirib qo'yganiga gunohkorday xumrayib o'tiradi. Una qilmagin o'y bola. Xudo xayringni bersin, ertaga qaytar dunyo. Bola chaqangni senga qaytadi.
Undan ko'ra ota-onangning xizmatini qilib duosini olginda ko'nglini ko'targin. Yo'inki jigarlaringning ko'nglini ko'targin, opa singil aka ukana. Yo'inki amaki, amma xola tog'alarni ham yo'qlab qo'ygin. Dunyoning oxiriga hech kim yetmagan. Dunyoning ishini hech kim tugatmagan. O'sha ishlarning ichidan fursat topib qarindoshlarning ko'nglini ko'taring. Boshini yig'ing hammasini. O'yingizga chaqiringda bir piyola choy bering. Va ular kutmagan hadoyalarni beringda duo oling. Butun qarindosh urug'larning hammasini ko'nglini olib, Alloh yaxshi ko'rgan amalni qilgan bo'lasiz. Undan tashqari siylai rahimni mustahkam bog'lagan bo'lasiz. Ana Allohning rasulining so'zi. Alloh yaxshi ko'rgan banda odamlarga yordami tegadigan banda. Alloh yaxshi ko'radigan amal musulmonning qalbini zabt qilishlik. Ko'ngliga xursandchilik bag'ishlashlik mana shu eng afzal amal dedilar payg'ambarimiz.